bularni kasal bo'lganlarga bir 7 yilcha bo'lib qoldi. Butun Toshkent bo'ylab yurdim doktor. Boshlanishiga qon quyishga bordik, qon almashtirib quyish kerak dedi, uni qildim. Ko'jiniga bordik, u har xil dorilar berishdi, unda ham bo'lmadi. Dermatologiyaga bordik, o'ta sarkoma kaposhi deb diagnoz qo'yib u spid bilan teri raki deyilar ekan. Respublikanskiy onkologiyaga bordik, ximiya qo'yamiz dedi, uni qildirganim yo'q. Turk doktorga bordik. Keyin yana Fedorovichga bordik. Xullas oxiri Maslona Meddan biza topdik davosini. Xudoga shukr. Unaqa diagnozlar yo'q ekan, hammasini joyiga qildilar. Nargizaxon umrlari uzoq bo'lsin, hammasini joyiga qo'yib qo'ydilar. Martabalari bundan ham ulug' bo'lib, elda aziz bo'lib yursinlar. Teri rakida 5 yil dermatologiya qilgan gormon preparatlari noto'g'ri qilingan lecheniya shu ahvolga olib kelib qo'ygan. 5 yil o'tib sizga teri raki deyapti. Ne boshida qo'ymadi shu diagnozni. Ne 5 yil oldin sizga rak deb, sizni chet elda lecheniya demadi. 5 yil sizni pishitib oldi-da, hamma yog'ingizni dabbela qilib, o'lik teri qilib. Oxiri 5 yildan keyin rak deyapti. Bu diagnozni umuman sizdan chiqarib tashlang. Bu siz